Mana man Mega Planetadan shundoq bir остановка kelsanglar, mana Пятачок deymiz, Turkiston metro, mana yo'lni yog'ida ham, buyog'ida ham, chorrahada chiqish. Shu yerda yangi новостройка, kadastr hujjatlari tayyor, 3-qavat, 77,5 kvadrat, коробка, suvoqdan chiqqan uyimiz chiqqan. Joy zo'r, yo'lni yuzi metro. Tamom, hozir mana уже liftlari ham ishlayapti, kattagina lift. Xullas, 3-qavat, mana podъезд, betlarni kadastri chiqdi, уже sekin qo'ni qo'shnilar ko'chib kelishni boshladi. Mana kirganda mana bu yog'imiz спальня, o'zini balkoni bor, mana quyoshga, ana televideniye, телебашня qarang, kiruvchilar katta, keng. Ha, mana bu yog'imiz zal, zal ham katta mana. Bemalol mana ikki xona, katta katta новостройка misan, новостройка. Mana bu yog'imizda mana санузел bor. Endi oshxona mana. Oshxona ham katta, zo'r, bemalol кухня larni qilib o'tiradigan joy. Yana bitta plyus tarafi, mana o'zini bir 3 metrga 3,5 metr bunaqa balkoni bor. Endi mana bu yerda bundoq to'sasizlar, mana bu yerdan bitta g'ishtni shundoq to'sasizlar. Mana bu yerda mana bemalol balkon. Keyinchalik akada o'rab olib, oshxonani shu yoqqa olib chiqib, bu yoqni havo anaqa xona qilib yuborsanglar ham bo'ladi. Metro ko'rsatganimdek, mana yo'lni narigi beti, bu yoq betida, xullas, Mega Planeta bu yog'i bir остановка. Narxi bir kvadrati 1200 dan so'rashyapti. Kadastr hujjatlari tayyor chiqqan. Umumiy maydoni 77,5 kvadrat. Pastki nomerga aloqa chiqinglar.